4 oltin, 2 ta kumush va 7 ta bronza medali. 31 yozgi Olimpiya o'yinlarida mamlakatimiz sportchilari jami 13 ta medalni qo'lga kiritib, umumjamoa hisobida 21 o'rinni egallashdi. Qayd etish kerakki, bu mamlakatimiz tarixidagi o'ziga xos rekord natija hisoblanadi. Bu haqida batafsil navbatdagi lavhamizda. Shunday qilib 207 terma jamoadan 10500 nafar sportchi ishtirok etgan 31 yozgi Olimpiya o'yinlari tarix sahifalaridan joy oldi. 4 ta oltin, 2 ta kumush hamda 7 ta bronza medali O'zbekiston delegatsiyasining 207 terma jamoa ichida 21 o'rinni egallashini ta'minladi. Qo'lga kiritilgan natijalar bo'yicha hamyurtlarimiz MDH davlatlari orasida 2-chi, Osiyoda Xitoy, Yaponiya va Janubiy Koreya davlatlaridan keyin 4-chi, Markaziy Osiyo davlatlari orasida esa 1 o'rinni egallashdi. AQSh terma jamoasi norasmiy medallar jadvalida muddatidan avval 1 pog'ona ta'minlagan edi. Amerika jamoasi hisobiga 46 ta oltin, 37 ta kumush va 38 ta bronza yozib qo'ydi. 2-o'rin 27 ta oltin, 23 ta kumush hamda 17 ta bronzaga sazovor bo'lgan Buyuk Britaniyaga nasib etdi. Xitoylik sportchilar esa 26 ta oltin, 18 ta kumush va 26 ta bronza qo'lga kiritib, kuchli uchlikka yakun yasashdi. Shunday qilib, istiqlolliklari 6 bor yozgi Olimpiya o'yinlarida vatanimiz sharafini himoya qilgan sportchilarimizning jami qo'lga kiritgan medallari endilikda 33 tani tashkil etadi. Shundan 9 tasi oltin, 7 tasi kumush va yana 17 tasi bronza medallaridir.